Farzandni otadan qo'rqish emas, hurmat qilish kerakni xohlayman har doim. O'zi hech kimning hayoti hech kimnikiga o'xshamaydi. Bu xonandaning qo'shiqlari hali hamon sevimli. Muxlislar ularni sog'inib tinglashadi. U ijro etgan qo'shiqlar oltin fonddan joy olgan. Bu ijodkorning san'at bilan bog'liq talablari jiddiy ekani sababli ham u keyingi paytlarda ancha kamnamo bo'lib qolgan. Bugungi uchrashuvimizda taniqli xonanda Salohiddin Muhiddinovning oila boshlig'i, ota sifatidagi o'ziga yarasha tomonlarini o'rganib ko'rish uchun uning to'ng'ich o'g'li, teleradio boshlovchi, sozanda, xonanda Kamoliddin Muhiddinovni ham taklif qildik. Ota o'g'il uchun mo'ljallangan savollarimizga ular qanday javob qaytarishar ekan? Hozir bilib olamiz. Salohiddinovlar oilasiga o'zingiz qanday ta'rif berasiz? Muhiddinovlar oilasi juda ulkan oila. Agar umumiy miroqi aytsak, ulkan oila. San'atkorlar oilasi deb ta'rif beraman. Chunki oilamizda hammani san'atdan xabari bor. San'atkor hayoti boshqalarnikiga o'xshamaydi. San'atkorning turmush o'rtog'i bo'lish ham oson emas. Siz o'z ayolingizni xotirjam qilish, sizga ishonish uchun qanday chora ko'rgansiz? Mani o'zimni ayolim san'atga daxldorlik joyi bor. Shuning uchun hech qanaqa mani anaqa faoliyatimga qaytanga qanaqadir yordam tariqasida yondashadi hayotimda, san'atimga, ijodimga, obrazli qilsak-da endi juda yaxshi yondashadi. O'zi hech kimning hayoti hech kimnikiga o'xshamaydi. To'g'risi o'zi vaqt hamma narsani joyiga olib kelib qo'yar ekan. Endi biron nima qila olmaysiz endi. Variant yo'q qilishga. Endi boshlog'ida endi shu otam, onamgila sal o'tishdi. Keyin bora-bora o'zi endi ishimizni shu anaqasi bo'lgani uchun mana misol sizga o'xshagan jurnalistlarni yoki boshqa hamkasblarimizni tanib bilib borgani sari ko'nikma hosil qildi. O'zi inson ko'nikma hosil qilishi kerak hamma narsaga deb o'ylayman. Lekin biror bir harakat qilib boshqa qilmagan. Chunki nima kerak bor biror narsani yasama qilib ko'rsatib. Farzandlaringiz sizning oldingizda qo'rquvni ham his qilisharmidi? Qo'rquv emas, hurmat nuqtai nazardan qarash bo'lgan. Bundan keyin biz avlodda shunaqa bo'lgan, bundan keyin bo'lishi tabiiy hol. Endi boshqa oilalarda bilmadim qanaqa. Bizda masalan men o'zim shaxsan farzandlarim bilan xuddi go'yoki o'rtoqday, do'stday muomala qilaman. Ana masalan, yoshi bola chala bo'lsa ham, deb shu ruhiyatiga kirishga, topishiga intilaman. Qo'rquv hissini, lekin men agar fikrim bilmoqchi bo'lsangiz, farzandni otadan qo'rqish emas, hurmat qilish kerakni xohlayman har doim. To'g'risini aytsam, juda kichkina bolaligimda endi bolacha qo'rquv bo'lardi, endi haligi bir haybatlardan qo'rqardik o'sha gap eshitish borasida. To'g'risi yaxshigina shapaloq yegan yoki to'g'ri qilib yaxshi kalta yegan joylarimiz bo'lgan qilig'iligimizga yarasha. Endi keyin hali aytadi-yu o'zi bir gap borku. Haligi 20 yoshda otamni mamlaka his qildim, 30 yoshda o'sha biz ham shunaqa his qilib boryapmiz. Bu narsani vaqtliroq his qilganlarga yutuq ekan. Endi bitta narsaga shukr qilamiz, yaxshi otamiz bor ekanlar, shu narsalarni his qilib, tushunib yetyapmiz. Chunki otani ko'rmaganlar qancha, tirik topmaganlar qancha, endi hayot topib turib ham mehriga qo'nmaganlar qancha. Farzandlaringizni xafa qilib qo'ygan paytlaringiz ham bo'ldimi? Yo'q, men o'ylamaganman shu narsani. Chunki bu to'g'ri, bola bo'lsa sho'x bo'lgin deyishadi, sho'x bo'lganda tanbih beramiz, boshqa qilamiz, lekin nohaq xafa qilmaganman. Savolingizni o'zida chig'riqday aylanib o'tadi. Men hech qachon nohaq xafa qilmaganman. Umuman xafa qilmaganman desam ham bo'ladi. Hech xafa qilgan joyimni bilmayman. Bo'lsa bo'lganda aytardim. Chunki bahona bilan yolg'onni yoqtirmaymanda azaldan, bolaligimdan o'zim.
yolg'onni umr qisqaligini yoshligimizni uqtirishgan. O'shandan kelib chiqib rost ko'ylik. Rost gapirgan bari boshqada. Bildingizmi? Bizani bolaligimiz haqiqiy poshsholik davrida o'tgan. O'zlarini ham eng o'sha yulduzli davrlarini cho'qqisiga chiqqanda juda erka, juda aniq bo'lganmiz. Endi to'g'risi to'ng'ich farzandga bunaqa deyish ham qanaqadir g'alati eshitiladi, lekin shunaqa bo'lgan. Mandan keyingilar meni darajamni ko'rmagan. Buni o'zi shu bilmasam endi meni omadimga yo'ysa bo'larmikan yoki meni talayim, baxtimmi? Xullas, men aytmoqchimanki, 5 yoshimizgacha poshshodik bo'lganmiz. 5 yoshimizdan keyin haqiqatda qattiq ushaganlar. Lekin hech qachon ortiqcha bir nima desam mumkin. Misol uchun maktabdan kundaligimizni kuzatish yoki shunaqa narsalar bo'lmagan. Hammasi tekshirib qo'yilgan, hammasi nazoratda bo'lgan, vaqti soati bilan. Men ham xuddi shunaqa yo'l tutaman farzandlarimga. Siz farzandlaringizni yosh paytidan tortib to hozirgacha ulardan nimani talab qilasiz? Qaysi ota yoki qaysi ona farzandini yaxshi komil inson bo'lishini, jamiyatga avvalo otasini, onasini rozi qiladigan va albatta keyin jamiyatga bir manfaati tegadigan farzand bo'lishini xohlamaydi. Chunki shu jamiyatga yetgan manfaatidan shu jamiyatdagi shaxslar, odamlar otangga rahmat degan alqashi yoki maqtovi shu otani quloqiga xossatan yetib kelsa qanaqa bir suyunishini yoki quvonishini ta'rifga sig'dirib bo'lmasa kerak menimcha. San'atkorlar bolalarini san'atkor bo'lishini xohlashmaydi. Men necha yoshda aqlimni tanigan bo'lishim mumkin? To'liq 15-16 yoshda deylik. Endi 20 yoshda bilmagan narsamiz qolmagan, lekin aql rivojlanib borish kerak-ku, ko'rib borish kerak. Hozirgi paytgacha ko'rib bilib kelganman, bekorga emas ekan. Nimaga shifokorlarning bolalari shifokor bo'lib ketaverishadi? Nimaga misol uchun deylik, o'qituvchilar, bolalar o'qituvchi, san'atkor nimaga xohlamaydi, nimaga? O'sha qanaqadir boshqacha, endi men bu boshqa kasblardan murakkabroq demoqchi emasman. Shu boshqacha tomonlari bor ekan-da. Shunchaki o'sha qiyinchilikka tashlash xohlashmiz ekan farzandlar. Endi bizdan talab qilganlari, misol uchun nima ish qilsak, to'g'ri ish qilishimizni talab qilgan. Misol uchun, ko'proq bu xarakterlari ukamga o'tgan. Hammamizdan talab qiladiganlari to'g'rilik, to'g'ri ish, to'g'ri bajarish. Misol, onamlar baribir onalar-da endi. Ovozing bo'g'il yotibdi, ertaga syomkang bor ekan, ertaga xizmating bor ekan, senga zarilmi jonli yetish deydilar. To'g'ri gapiradimsa, senga zarilmi shu joyga yetish, shuncha sozandini ovora qilib, ovozingni bo'g'ib, boshqalar fanagramga yetib ketsa, endi onamlar meni obro' e'tiborimni o'ylaydilar. Adamlar etsa jonli yetish kerak, bo'lmasa mishtirish kerak deydilar. To'g'risi 20 yildan oshdi hozir, misol uchun xonandalik qilayotganimga ham, boshlovchilik qilayotganimga 15 yildan oshdi. Endi tele radio boshlovchilik qilayotganimga 10 yildan oshdi. Adamlar hammasini bir joy-joyda bo'lish kerak deydilar. Endi tashqaridan nima gap eshitsam darrov ilib olaman. Ishxonada ham muharririmiz borlar. Misol biror kamchilik eshitsalar, boshqa qilsalar aytadilar, darrov to'g'ri xulosa chiqarib harakat qilamiz, chunki bizga keladigan gap bular ota-onamizga ham keladi. Siz yetuk, professional, talabchan xonandasiz. Qo'shiqlaringiz umri uzoqligi ham shundan. Farzandlaringiz orasida sizdagi iqtidorni takrorlaganlar ham bormi? Endi men iqtidorimni takrorlanganim bor deb real gapira olmayman-u, anig'ini ayta olmayman-u. Lekin bo'lganda ikkinchi o'g'limda bo'lardi. Bo'lardi deb endi. Endi katta o'g'lim Kamoldan endi shu san'at yo'nalishida, umuman adabiyot san'at yo'nalishida ketdi. Mana shu jabhada xizmat qilyapti. Bo'lgani shu endi qizimdan bir umid qilgandim, bo'lmadi. Tadbirkorlikka o'zini urgan. Endi orzularga kelib qolsa mabodo-da endi savol bu. Nevaralarimdan kutuvdim, ulardan ham bilmadim endi chiqmasa kerak. Yana xudo poshsho. O'g'lingiz bilan qaysi o'rinlarda bahslashasiz? U Kamoldan o'g'lim bilan bahslashmaymiz, maslahatlashamiz asosan. U bilmaganini so'raydi mendan. So'ragandan keyin men ham o'zimdan kelib chiqib unga fikrimni
gapimni tushuntiraman. Shu bahonada boshqa manbalarga murojaat qilib ketamiz. Shu bahonada. O'sha anaqa yo'nalish bo'yicha boshqa anaqalarni ham qidirib ket. Bahs bo'lmaydi-ku, maslahat bo'ladi, fikr almashib bo'ladi. Shu fikr almashib to'ldirib boramiz fikrimizni ijodda. U ham o'zini shu yo'nalishida, o'zini shu radio telejurnalistik sohasida o'zini dunyo qarashini, fikr doirasini kengaytirib boradi. Men shuni o'zini ham, shuni o'zini tarafdorman aslida. Shunga harakat qilaman. Xo'p, ko'pincha oxirgi paytda bahslashadigan narsamiz bu zamonaviy yo'nalishlarda bahslashib qolamiz. Endi bahslashmaymiz. Nima bu deb so'raydilar. Mana masalan cover degan yangi atama chiqdi. Bir ikkitasini eshitib ko'raylar, hammam yaxshi deydilar. Men aytaman, o'zi bu shundoq ham yaxshi. Endi sal ko'paysa o'zi haligi moshkichiri bo'ladi-da, endi ozgina xarlashadi. Shu ko'paygan joyi ham bor-da, deyman. Me'yordan oshmasligi kerak. Me'yordan oshib ketib qolsa yoki biror narsaga o'zi majburlik sezilsa, majburan qilinayotgan darhol bilinib qoladi. O'g'lingiz bilan umumiy qiziqishlaringiz bormi? Sport turiga qiziqishimiz masalan bor. Oilaviy qiziqamiz. Masalan, o'sha hamma sevgan millionlar o'yini futbol. O'shanga qiziqishimiz bor. Unda ilgarilari telefonlashib gapirib o'tardik, hozir endi ham ijtimoiy tarmoqlar rivojlangan. Darhol shundan bir-birimizga munosabatimizni bildiramiz. Ha, odamlar bilan umumiy qiziqishimiz bu birinchi navbatda futbol. Birga futbol tomosha qilamiz uyda. Endi yana bitta qiziqishimiz bu taomlar. Yaxshi ovqatlarni yaxshi ko'ramiz. Lekin odamlar har doim o'zingni qo'yib yubormalaring deb turadilar. Endi ukam juda qat'iy shug'ullanib o'zini ana qiladi. Endi biz ham endi shu televizorga chiqishimiz kerak bo'lgan odam. Imkon qadar o'zimiz tutishga harakat qilamiz, lekin shu Uyg'ur lag'moni degan taomni ko'rsak, menimcha butun dunyoni unutarsak kerak. O'g'lingizning qaysi jihati sizni hayratda qoldiradi? Katta o'g'limiz Kamoldini ham bu san'atni nonini yeyish naqadar osonmasligini o'ylab men istamagandim boshida. Bu onasi qo'ymadi, bo'lsin dedi. Mayli bo'lsin u. Bo'lsa, o'zida bo'lsa yaxshi, iqtidori bo'lsa. Lekin bu o'g'lingdan yaxshi xopiz yoki yaxshi sozanda chiqishiga men anaqam boru, lekin yaxshi jurnalist bo'ladi. O'ziga ham gapirganman. Sendan chiqishiga anaqa, lekin jurnalist bo'lasan, telejurnalistmi, radio jurnalistmi bo'lasan san deganda Adajon, nima deganiz bu degandim. Shu gapga ham mana hozir 30 yildan oshyapti. Ana shu gapimizga ota-bola o'rtamiz bo'lgan aloqatga. Haqiqatan avvalo Xudodan ro'yobga chiqib turdi. Shuning uchun ma'li aytganingizdek nimalarni kutganim shu mana. Bu aniq tiniq mani fikrim. Tushuntirdimmi? Adamlarmi? Ham yulduzliklarda, ham jaydarliklarda mana hayratlantirganlar har doim. Ko'chada ko'p yechadi, samay qilib, palonchini o'g'lisan, nima unaq qilmaysan, nima unaq qilmaysan. Ukam bir ishlab chiqarish zavodda ishlaydi. Oddiy ishchi bo'lib borganda u yoqqa. Mehmonga kelishgan, ular ko'rib, "Sen bu odam bo'g'larmisan? Bizani ishxonada nima qilyapsan?" Tushunmadim, nima qilay debdi ukam. To'g'ri deb u ham. Nima qilay desa, "Yo, endi anaqa. Yo, men o'zim kelib, o'zim ishlab erishaman, nima men yomon ish qilmaganmi? Yo, o'g'irlik qilmaganmi?" desa, "Yo, bo'ldi" deb, u shundan keyin o'shandan keyin qanaqadir bu shu ishxonadagilarning munosabati bo'lganmi va albatta o'zini yaxshi ishlagani lavozimi ko'tarilib bordi. Endi menga aytadiganlarga men aytaman, "Sen palonchini o'g'lisan, sen bilmaysanlar. Bitta paytda ham oddiy odammi, ham shu yulduzli xarakteriga ega bo'lgan odammi, o'g'li bo'lish, farzandi bo'lish, yana o'sha kasbga egasi bo'lish bu juda qiyin. Bilasanmi, uyda bitta narsa tayyorlayman deb olib kelaman, bittada yo'qqa chiqadi. Sen tasavvur qilasanmi deyman?
Keyin odamlarning bitta odatlari bor. Oqqa oq deydilar, qorani qora deydilar. Odamlar uchun oppaqroq degan, qoramtirroq degan rang yo'q. Qora-ku bu deydilar, bo'ldi. Qora-qoraga chiqadi. Oqqa oq deydilar. Misol kimdir san'ati zo'r bo'lsa, darhol aytadilar. O'zining ahmoqona harakatlarini bilib tursalar ham yoki bir beadabligini yoki biron bir boshqa jihatini bilsalar ham bu zo'r etadi bu deydilar. Bu boshqalardan zo'r, o'shaning uchun buni bilni osmonda deydilar. Misol uchun. Shartta to'g'risini aytadilar, menga aytadilar. Endi biror bir gapga shunaqa haligi ulardan shuni tortib ola biladigan jurnalist bilan duch kelib qolsalar balkim ko'p narsani ochiq oyna aytib yuboradilar. Keyin to'g'risi yurganda ko'rganman endi odamlarni o'sha san'atlari yaxshi bo'lganligi uchun ham keyin o'sha xarakterlari bor bo'lgani uchun ham ya'ni o'sha san'atkorni xarakteri bor bo'lgani uchun bu yomon ma'noda emas. Ko'pchilik chekinganini ko'rganman odamlardan. Va bu narsani men to'g'ri deb hisoblayman. Arzumni aytay. Bog'du sabog'a. Arzumni aytay. Bog'du sabog'a. Yetgur salomim. Allah'a şükür, Allah'a bergenim. Üçte farzand, iki oğul, bir kızımız var. Allah'a bir bergen nimette, ne var nimette? Yetişte. Yetişte ne varımız var? Daha halısı. Ne var bizden kolumuzdan köpeşi düşün, ulan kol deyin de. Radyoda, işxonada Nazira degan opamiz borlar, O'zbekiston radio kanalida ishlaydi. Ko'p aytib bersam, bor yo'q shu ikkita idishda pista olib kelsam bo'ldi. Shuni chaqib katta duo olaman shu 200 gram pistaga. Desam, voy Kamoliddin, qanday baxtingiz bor. Arzon ota-onangiz borligini qarang deganlar-da. O'zim miyamga taqqa etib urgandi shu narsa. Haqiqatdan shunaqa shuni o'ylab ko'rmagan ekanmiz. O'zi biron nima oldingizda bor bo'lsa, oldingdan oqqan suvni qadri yo'q deydi. Albatta farzandlar bilan ota-onani o'rtasidagi muloqot yaxshi bo'lsa, samimiy bo'lsa, bu oiladagi muhit, tinchlik, totuvlik yaxshi bo'ladi. Ota-onani o'zi ibrat bo'lishi kerak. Hayot, oila. Xafa bo'lib o'tirganimda farzandimni, ota-onamni, hamma yaqinlarimni ko'rsam, shu men uchun hayotda. Ular bo'lmasa menga bunaqa qiziqmas. Turmush o'rtog'imam juda ham yaxshi, ko'nimga qaraydi, har doim tushunadi. Birinchi bo'lib ularga aytaman, keyin onamga aytaman. Hayot deganda uyim, joyim, ishim, nevaram, bolalarim, ayol kishining baxti shu. Yaxshi farzand, yaxshi ish, yaxshi turmush o'rtog'im. Xudoga shukr, turmush o'rtog'im yaxshi. Hayotda menga juda ham yordam berganlar. Nimaga deganda, u ham o'qimishli, men ham o'qimishli. Bitta maktabda o'qiganmiz. Bitta joyda suvni ichganmiz, bitta joyda ovqatini yeganmiz. Turmush o'rtog'im rosa yaxshi odam. Men ayolimni yaxshi ko'raman, oilamni hurmat qilaman. Qolaversa, qizimda hech qanaqangi bir talofatsiz, nuqsonsiz voyaga yetishini xohlayman. Har bir qizga shunaqa turmush o'rtoq uchrashini xohlayman. Shunaqa tushunadigan, har tomonlama qo'llab-quvvatlab, sabr bilan hayotni kezi kelganda o'rgatib, kezi kelganda o'zi o'rganib, bir-birini to'ldiradigan turmush o'rtoq uchrashini xohlayman, chin dildan.